بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Talbis al-Iblis kitobidan sufiylar jamoatiga qilingan nayranglar haqida keyingi mavzu. Qala al-musannif wa qad sara jama'atun min ashayxihim yajma'un al-mala min ash-shubahat. Bu sufiylarning shayxlaridan ba'zilari shubhadan mol jamlaydigan bo'lib qolgan. O'tgan darsda o'tdik-ku, aslida zuhd deb haromdan tiyilish aytilish kerak. Bular esa molni qaydan jamlaganligiga e'tibor qilmaydi deb. Keyin ular har xil qismlarga taqsimlanib ketgan. Ba'zilari mol dunyosi ko'p bo'la turib zohidlikda iddao qiladi. Mol dunyosiga qarisligi shu mol dunyosini jamlashligiga qaramasdan. Bu ularning holatiga zid bir da'vodir. Ba'zilari borki, mol dunyosini jamlab turib odamlarga o'zini faqir ko'rsatib yuradi. Zuhd deb shuni o'ylaydi-da. Ularning ko'plari faqirlarga tazyiq qilib zakot ham olib yurar kerak bo'lsa. O'zi mol dunyosi ko'p deyapti, lekin zakot ham olib faqirlarga tazyiq o'tkazib yuradi. Aslida bu ularga joiz emas. Abul Hasan al-Bistomiy ushlarda bir ribot shayxlaridan Ibnul Majiyan jun kiyib yurar ekan. Qishin yozin jun kiyib yurar ekan. Odamlar kelib uni qas qilib barak tabarruk qilib ketar ekan. Endi qarang, shu sufi deb o'ylashadi-da, endi uni pir deb o'ylashadi. Aslida o'lganda orqasida 4000 dinor qolgan ekan, deyapti. 4000 dinor 4000 tilla tanga degani. Shuncha davlat qolgan orqasidan, ya'ni. Qala al-musannif va hada fawqal qabih. Bu endi qabihdan da bir yuqori qabih, deyapti. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadisda kelgan. Ahli sufalardan bitta odam 2 dinor qoldirgan Rasululloh jahannamda kuydiriladigan 2 ta tanga qoldiribdi, dedilar u. Bu hozir nechta qoldirdi hozir? 4000 dinor qoldirdi. Bari faqir miskinlarning haqqi bu, ya'ni. Endi mana 20 dinori nisob bo'ladi, 85 gram bo'ladi. Shuni ko'paytirasiz-da endi mana. 20 dinori 85 gram tilla bo'ladi. Nisob ketadigan 1000 dollar bo'ladi taqriban, ya'ni. Bu endi hozir shuni 4000 ga endi. Zikru talbis iblis ala sufiyati fi libasihim. Endi shaytonning sufilarga liboslarda qilgan nayranglari, ya'ni ularga zuhd deb o'ylab haliga yetiq yamoq kiyimni kiygizadi-da, lekin aslida shu bilan masalan riyo qilib qo'yishadi deb. Qolal musannif lamma sami'a awailul qawmi anna nabiy sollallohu alayhi vasallam kana yarqa'u sawbahu wa annahu qala li Aisha radhiyallohu anha la takhla'i sawban hatta tarqa'ihi. Bu sufilarda avvalgilari eshitganki, mana hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqiqatdan yirtiq yamoq kiyim kiyardilar. Kiyimlarini tikib, kiyimlarini yamab yurardilar. Masalan, kiyim yirtilib qolsa, otib yuborib tashlab yuborish degan gap yo'q edi-da. Yamardi, tikardi, shuna qilib kiyib yuraverardi. Endi ular shuni o'ylaganki, go'yoki yana yirtiq yamoq kiyim kiyish kerak ekan. Lekin masalan, bir hadisda kelgan Rasululloh oyisha onamizga aytgan ekanlar: "Biror kiyimni yechib otma, to shuni tikadigan, yamaydigan bo'lmaguningcha." Ya'ni eskirib qoldi deb tashlab yuborvermaydi haligini. Yirtilib, yamoq tushmaguncha, deyapti. Kiyimni tashlab yubormaydi, deyapti. Va yana xuddi mana Umar radhiyallohu anhudan ham kelgan. U kishini kiyimida yirtiq yamoqlar bo'lardi. Riqo. Umar radhiyallohu anhu kiyimlari. Uvaysul Quroniy sahobalardan keyin kelgan, Rasululloh bashorat bergan katta bir zuhd imomida u kishi. U kishi mana agar yirtiq yamoqlarni topsalar, axlatlardan bo'lsa ham topib, keyin shuni Firot daryosiga olib chiqib yuvar ekanlarda, keyin tikib shuni kiyim qilib kiyib yurar ekan, deyapti. Ana shu yirtiq yamoq kiyimlarda kiyim qilib kiyib yurar ekan, deyapti. Endi ular lekin qiyosda uzoqlab ketgan. Ya'ni hozir ular o'ylayaptiki, mana shunaqangi qilish demak yaxshi ekan, yirtiq yamoq kiyish deyapti-da, ular qiyosdan uzoqlab ketdi. Nega? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va sahobalari bir odmilikni afzal ko'rgan bo'lsalar, dunyodan yuz o'girgan bo'lsalar, zuhd qilib shunday qilgan bo'lsalar, ularning ko'pchiliklari shuni faqirlik uchun qilardi. Ya'ni yo'qligi uchun qilardi. Bu tayyor kiyim tursa mana yerda,
onu taşlab yırtık kim kiymezdi. Yani uzun bütün kiyimini alıp alıp yırtıp alıp zahtmendi buna kılıp kiymezdi. Bunlar fakirliği için şuna kılardı diye. Bana Meslemet ibn Abdülmelik'ten rivayet kılınken. O kişi Umar ibn Abdülaziz aldığı kirgen de üstünde kir kiyimler var iken. Umar ibn Abdülaziz kiyimler kir. Şunda hatunige Fatime'ge etken eken ki Amirul Mu'minin'i köylegini yuğu bilmeysen mi degen. Şunda hatuna etken eken ki Allah'a kasam onu başka köylegi yok dedi gen. Yani kendi yuğum ben degen. Üstüde ki üstüde turgen bu ise. Demek onlar bana bitti kiyim kiyip yürgen bu ise, yırtık yama kiyip yürgen bu ise yuğulu göçün de. Bar narsanın uzunu taşla varıp zuhd deyip nakıl yürmeyen. Ama eğer bu fakirlik için bu mesela ve adımlık için bu mesela bunu hiç kendim bir manası bu mıydı? İnsan tayyor kiyimini taşla varsa da evin aka kiyim ki işe yakışmaz deyip ki genelde bu mağrur kiyim ki yürüse bir manasız gibi bulan deyip. Muhalif etediler ki ama bizim zamanımızdaki sufilerine karasayız hazır ikti bütün kiyimini alıp girerdi de üçlük kiyimini alıp girerdi her böyle bir renkli kiyimlerde de kiyin ularını yırtışardı. Kiyin basın basıge uğrap şunu cemleb bir kiyim kılışardı. Evet, bütün ikide üçte kiyimini alıp girerdi de yaptı. Üç arasından yırtıp ala çupar kılıp kiyim kılardı. Ne ki? Güya ki uzun bana zahat kılıp kursat için bana kara ala çupar kiyim ki yırtıp bu diyen demedi gene yırtık yamaklardan bütün kılıp bir kiyim yaptı da de gene kılıp kursatı. Bu iki haram işte cemleydi. Birincisi şuhrat, ikincisi şahvat. Yani bu bilen ular adamlarda içindeki uzun meşhur kıpkoyan buladı. Aslında hiç kim kiymediğin kiyimini kiyiş ana şu şuhrat libası değillerdi. Bunu mu degeni adamlarda uzge karatış degeni. Bana şu hasılı yamanlık. Bunun üstüge bunlar bu bilen şahvat. Şahvat degeni yani uzun hakşı hani ki abrusunu da zahid degeni. Şunu has kılışadı. Çünkü bana ne kadar yırtık yamanlarda kiyiş kup adamlarda epeyden de işte halik. Yani hali epey kiygenden de kub adamlar şunu kiyiş haklıydı. Çünkü onge bir maktab ayetlinin şunu haklıydı da zahat iken şuna kan yırtık yamak kiyip yürürken de gengep de haklıydı. Bana şu bilen o kiyim kiygenler meşhur bu kitardı. Güya ki zahatlardan iken. Afatarahum yasiruna bi surati rika'i kesselaf. Sen öyle gendi yaptı. Adamlar şu yırtık yamak narsa kiygen surati bilen selef salih eylem kaladım. Onlar şu kiyim bilen selef salih bu gendi. Onlar şunu dedi uyleşerdi. İblis ularga şunu dedi neyren kıladı. Sizler sufi sizler deydi. Asli sufi bu yırtık yamağı kiyedigen kişiler asli sufi. Sizler şunu dedi sizler deydi. Ularga şeytan şuna neyren kıladı. Atarahum ma alimu anna tasavvufa ma'nan la sura. Ular da karagin ki ular bilişmeydi. Bu tasavvuf digene bir mana. Şunçaki suretmez. Mesela yani yırtık yamağı kiyip vagen bilen bu tasavvufa kirip kalmaydı. Bularga hazır surat ham mana ham yo'qqa chiqyapti tasavvufda. Ular suratida ham ma'nosida ham sufilardan yorolashib ketishgan. Ammo suratda yorolashgan deganligimiz chunki qadimgi sufilar zarurat bo'lganligi uchun yirtiq yamoq kiyardi. Yo'q edi boshqa. Xususan bizning zamonamizda masalan hozirgi kunda bu axlatni istasa ham kiyim chiqyapti-da, butun kiyim chiqyapti. Unaqa yirtiq yamoq kiyim yo'q hozirgi zamonda deyarli. Hozirgi zamonda kelsa shu yirtiq kiyim kiyish shuhratli bo'lsa aylanib ketdi. Bir ma'lum bir tashabbuh bo'lib ketdi-da u kofirlarga o'zini o'xshatish. Ular shunaqa qilib yetib kiyib chiqyapti-yu ya'ni. Va bu suratda ham ma'noda ham shuning uchun yo'qolib ketadi deb. Ammo suratda deganligimiz chunki qadimgilar yirtiq kiyimni zarurat uchun kiyardi. Bu bilan yirtiq yamoq kiyib ziynatlanishni qasd qilmasdi. Biz shunaqa zohidmiz deb o'zini ko'rsatmasdi. Va ular yangi kiyimni olib, har xil rangli kiyimlarni bo'lak-bo'lak qilib, parcha-parcha qilib, keyin uni bir yirtiq yamoq hay'atida yopishtirib olmasdi. Yamoq kiyim kiyapmiz deb. Va uni bir-biriga tikib kiyim mana yirtiq kiyim demasdini. Umar roziyallohu anhu Baytul Maqdisga kelgan ekan. Shunda rohiblar va qissislar, ya'ni hali olimlari, ahli kitob olimlari qani amirul mu'minlaring kim deb so'ragan. Ularga askarlarda amirlarni ko'rsatishgan, mana amirlar shular deb. Umarni ko'rsatishmaganda, oddiy askarlarda amirlarni ko'rsatishgan. Abu Ubayda masalan, Xolid ibn al-Valid va boshqa sahobalarni ko'rsatishgan. Shunday aytishganki, bizda tasvirlangan kishi bo'lmas deyishgan. Ular bilganda Baytul Maqdisni fath qiladigan odam qanaqa bo'lishini. Umar radhiyallohu anhu zamonida endi birinchi bo'lganda bu endi. Shuning uchun aytishganki, bizda tasvirlangan odam bo'lmas deyilgan. Sizlarda yana amirlaring bormi yo'q boshqa degan. Ular aytishganki, bizda amirimiz bor bulardan boshqa ham degan. Aytishganki, qani kim u amirul mu'minlaring shumi degan. Ha deyishgan. Mana bu Umar ibn Xattob bo'ladi, amirul mu'min degan.
ular aytganki, unga odam jo'natinglar, biz uni bir ko'raylikchi degan. Agar o'sha bo'lsa, sizlarga shundaylikcha taslim bo'lamiz, jang qilmasdan degan. Agar biz bizga tasvirlangan inson bo'lsa, ularda masalan rivoyatlarda, boshqalarda kelgan insonlar bo'ladi-da. O'sha bo'lsa deyapti, shundaylikcha topshiramiz sizlarga deyapti. Jang qilmasdan ham. Agar boshqa bo'lsa, yo'q, topshirmaymiz deyapti. Hattoki bizni qamalga olsanglar ham bizga qodir bo'lmaysizlar deyapti. Obro bo'lmaydi deyapti-da. Shunda Umarga odam jo'natishdi. Umarga shu xabarni yetkazishdi, shunda Umar keldi deyapti. Ustida yirtiq yamoq, 17 ta yamog'i bor kiyimi bor edi deyapti. 17 ta yamog'i bor edi. Radiyallohu anhu. Keyin baynaha raqatun min adam. O'rtasida shularda teridan tikilgan bir yamoq ham bor deyapti. Terini ham yopishtirib olgan bir joyiga. Ular buni ko'rgandan keyin ar-ruhaniyun wal qussus. Mana shuni ko'rgandan keyin shu sifatda Baytul Maqdisni shundayligicha u kishiga topshirib jangsiz ketishdi deyapti. Ya'ni bilishganda haqiqatda ular topshirish kerak bo'lgan odamlar shu ekanligini. Va ayna hada mimma yaf'aluhu juhal sufiya fi zamanina. Endi hozirgi zamondagi jahil sufilar qiladigan ishi qayerda deyapti. Ya'ni ular demak zarurat bo'lgani uchun, boshqa narsasi yo'q bo'lganligi uchun, birodi haqqidan qo'rqqani uchun shunaqa qilganda. Fanasallohu al-afwa va al-afiya. Va amma al-ma'na fa inna ulayka kanu ashabu riyada va zuhd. Bular yuqorida sufilarga ma'noda ham to'g'ri kelmaydi dedik, chunki ular riyozat va zuhd egasi edi haqiqiy. Bular bo'lsa aslida tegin tomoqlar dedik-ku. Biror tog'utlarda haqqidan yeb yashaydigan insonlar. Qala al-musannif va min ha'ula al-mazmumin man yalbasu sufa tahta siyab. Bularda shunday bir yomonlarga yana bir turlari borki, kiyimini tagidan junli kiyim kiyib oladi. Va keyin yengini chiqarib yuboradi libosi ko'rinishi uchun. Bu ham aslida bir tungi o'g'riga o'xshaydi deyapti. Ya'ni tashqaridan go'yoki yaxshi kiyingan odamga o'xshab ko'rinadi-da, lekin baribir zohidligini ko'rsatish uchun ichidan yengini chiqarib qo'yadi, ko'ylagini, hali jun kiyimini yengini chiqarib qo'yadi deyapti-da. Odamlar uniga qarab, mana ikki barobar xursand bo'ladi-da keyin. Mana bu zohid ekan, ya'ni zohidligini bekitadigan zohid ekan, qara yengi chiqib qoldi faqat. Deydi-da, shu ichidan junli kiyimini yengi chiqib qoldi deydi. Endi agar junli kiyim kiyishni o'zi bir maqsad bo'lsa, endi uni ustiga mana kiyib olgan emas endi. Alohida kiyimni. Va ba'zilari borki deyapti, yumshoq libosni kiyadi jasadigada, keyin ustidan jun kiyib oladi, aksini qiladi bu deyapti. Odamlar yumshoq kiyim kiyibdi demasin deydida, yumshoqni ichidan kiyib oladi, ustiga jun kiyib oladi deyapti. Bu esa ochiq bir kunduzgi o'g'riga o'xshaydi deyapti. Odamlar shunaqa qilib aldaydi. Boshqalari kelgan sufilarga o'xshashlikni istab, ularga bu odimlik og'irlik qilgan. Bazaza degan ana shu odimlik degan, soddalikda ya'ni. Oddiy bir jun kiyimlar kiyish og'irlik qilganda, ular ne'matni yaxshi ko'rib qolishgan, bizga chidamaymiz. Sufimiz lekin bunaqangi ichiga chidamaymiz degan. Ular keyin o'zining ana shu sufi suratdan chiqishni ham istamagan, toki hayot to'xtab qolmasin degan. Sufilik orqasidan ularga daromad kelyapti-da. Lalla yata'attal al-ma'ash deyapti. Endi hozir sufi emasmiz desa, hali ularga kelayotgan xayr-ihson sadaqalar to'xtab qoladi. Sufimiz desa, ma'noda qilib yashashga chidamayapti, yirtiq yamoqni kiyib. Nima qilish kerak endi? Shunda ular falabasul futar rafi'a. Fut degani izor. Mana ihromda o'raladigan izor bor-ku, sochiqsimon izor. Shunaqangi qimmatbaho izorlarni kiyib va rumiy kiyimlarni kiyib qimmat va harumiy kiyimlarda salla qilishgan. Lekin shuni tikmasdan beg'ayrat taroz. Ya'ni biz latta kiyyapmiz, kim kiymayapmiz. Qimmat-qimmat, yumshoq-yumshoq materiallarni olib keladi, izor qilib o'rab oladi. Ha, qimmat kiyim kiyapsan desa, kiyim emas, men latta o'rab olganman deydi o'ziga. Ana shuna qilib odamlarga keyin zohidlikdan ham chiqmagan kishi bo'lib ko'rindida, o'zini dunyosida ham bir rohatiga erishgan kishi bo'ldi ya'ni. Ko'ylaklar, sallalar, ana shunaqa birlarini boshdagi sallasi 5 ta kiyimni puliga teng bo'ladigan, ipak kiyimni puliga teng bo'ladigan sallalarni o'rab yurishardi deyapdi. Iblis ularga yana nayrang qildi. Sizlar sufiysizlar, nafis narsalar bilan sufiysizlar dedi. Va inma aradu an yajma'u bayna rusumit tasawufi va tan'umi ahli dunyo. Sizlar sufiysizlar, nafis sufiysizlar, ya'ni nafis deganligi toza, sufilarda ham tozasizlar deganda, ya'ni pokiza sufiysizlar. Demoqchi bo'ldida, ular keyin bu bilan ham sufilik rasm rusumining o'rtasini jamlamoqchi bo'lishdi. Ham dunyo ahli ne'matining o'rtasini jamlamoqchi bo'lishdi. Ularning alomatlaridan biri amirlarga do'st bo'lib fuqarolardan qochishliklari.
Kaza kazalar bilan ortak. Fakir borsa haliga jirkib soladi. Alomati shu deyapti endi. Bu kibri va bu o'zini buyuklashligidan. Iso ibn Maryam sallallohu alayhi va sallam aytar ekanlar: "Ey Bani Isroil, sizlarga nima bo'lgan? Meni oldimga kelasizlar, ustlaringda rohib kiyimi bilan, qalblaring esa yirtqich burning qalbidek" degan. "Ha, ustingga kiyim olgansan rohibman deb, iching esa marazga to'la" deganda. "Nima qilasan unaq qilib? İçin borudun kalbi" deyapti. Az-zi'ab ad-davari. Davari degan shu yirtqich bori degan. "Podshoh kiyimini kiyganda qalblaring esa qo'rquv bilan yumshasin undan ko'ra" deyapti. "Podshoh kiyimini kiyib yurmaysan, qalbing yumshasin, ana shu muhim" deyapti. Va akhbarana Muhammad ibn Abi al-Qasim qala akhbarana Hamd ibn Ahmad al-Haddad qala akhbarana Abu Nuaym al-Hafiz haddathana Ahmad ibn Ja'far ibn Ma'bad حدثنا يحيى بن مطرف حدثنا أبو زفر حدثنا جعفر بن سليمان عن مالك بن دينار قال إن من الناس ناسا إذا لقوا القراء ضربوا معهم بسهم وإذا لقوا الجبابرة وأبناء الدنيا أخذوا معهم بسهم فكونوا من قراء الرحمن بارك الله فيكم مالك بن دينار أترك الله كتبوا كشزاهات لردن إنسان لردن بر أدملر باركي قار لرغي يلقسى ولبلنن بر نسيبة بالولد qorlarga yo'qsa, ya'ni qori bo'ladi-da davrasida o'tirib. Pul topadi shundan. Endi agar zolimlarga yo'liqishsa, dunyo bolalariga yo'liqishsa, ular bilan ham bir nasiba oladi, debdi. Sizlar Rahmonning qorlaridan bo'linglar, Alloh sizlarga barakat bersin, dedi. Akhbarana Muhammad, akhbarana Hamd, akhbarana Abu Nuaym, akhbarana haddathana Husayn Muhammad ibn Abbas al-Faqih, haddathana Ahmad ibn Muhammad al-Lali. حدثنا أبو حاتم حدثنا هدبة حدثنا حزم قال سمعت مالك بن دينار يقول إنكم في زمان أشحب أشحب ديانا أولا بولا ديانا يعني فتنالك ديانا سيزلر أولا بولا بر زمان دسلر يعني حق بلان باطل لرغة أرلاشب بر كورم ديان بر زمان دسلر ديان سيزلر ني زمان لرغة فقط كوزو اتكير إنسان كنا كورولاد حقيقت اندو بقبت شو مالك بن دينار وزن زمان ديت يبت سيزلر hozir faxsh ko'p zamondasizlar, deyapti. Odamlarni tillari og'izlarida ishib ketgan hozir, deyapti. Bu degani nima degani? Odamlar shu og'iz tutdirib gapirsa boshqa narsani bilmaydi, deyapti-da. Tillari og'izlarida ishib qolgan. Ular oxirat amali bilan dunyo talab qiladigan bo'lib qolishgan. Ko'p endi bu hamma sohada. Zohidlar masalan hozir gapirilayotgan bo'lsa, sufilar gapirilayotgan bo'lsa, ilmda ham bor. Shu oxirat amali bo'lsa shu bilan dunyoni talab qilish, jihodda ham oxirat amalidan maqsad faqat shu dunyoni talab qilish. Hamma sohada odamlar shuna qilib qo'ygan. Oxirat amali bilan nimani talab qilyapsan? Dunyoni talab qilyapsan deb qo'ygan. Fahdaruhum ala anfusikum. Shunaqa odamlarni sizlar o'z nafslaringizga ogoh qilib qo'yinglar. Sizlarni ular o'zlarining to'rlariga tushirmasin dedi. Shunaqangi odamlar. Ya'ni oxirat amali bilan dunyo topadigan odamlar. أخبرنا الحمدان محمدان ابن ناصر ابن عبد الباقي قال أخبرنا حمد بن أحمد أخبرنا أحمد بن عبد الله الحافظ حدثنا أحمد بن جعفر بن حمدان حدثنا عبد الله بن أحمد حدثنا مهند الشافعي شامي حدثنا ضمرة بن سعيد بن شبيل قال نظر مالك بن دينار إلى شاب ملازم للمسجد مالك بن دينار يعني مسجد إتكاف وتروغن بريغتك قرادة bu tabiiy itkof emasda bu haligi tarki dunyochilik qilib itkof o'tirib olganda bu odam shunga qaradida uni oldida o'tirdida aytdiki ba'zi men dedi soliqchilar bilan gaplashsam senga ham bir narsa yetalab kelishsa sen shular bilan bo'lsang nima deysan dedi haligini sinib ko'ryapti-da ya'ni ba'zi soliqchilar bilan gaplashsamda senga bir oylik ajratib bersam sen bechora mana masjidda itkof o'tiribsan ekan nima deysan degan Hariga endi yoqib ketdi-da unga aytgan ekanki, "Mashita ya Abu Yahya, xohlasiz mayli" degan. "Xohlasiz shunday qiling" degan. Malikim Dinor aytdiki, "Shunda bir qism tuproqni olgan ekanda, shuni boshdan sochgan ekan mana senga" deb. "Haqiqatan ayon bo'lib qoladi" deganda, "Sen shuning uchun o'tiribsan" degan. "Senga o'xshagan odamlar shu o'tirsa-da, keyin kelsa-da, unga mana bechora masjidda itkof yotibdi ekan" deb bir sadaqa qilsa deganda. Akhbarana Muhammadan qala, akhbarana Hamd, akhbarana Ahmad حدثنا قارون بن عبد الكبير الخطابي حدثنا هشام بن عبد علي السرافي حدثنا قاتن بن حماد بن واقد حدثنا أبي حدثنا مالك بن دينار قال كان فتى يتفرى فكان يأتيني يتفرى نما دي ابتكين بالمعدم شو بر يجد بارده دي ابتكين منه عالمية كلا ها يتقرى دبتم
Ha, yeterarra olsa şu mihman kiler dedi. Mihman bu kiler dedi yani burada. Ben de yeterarra bu kaptı şimdi ben atıyorum. Yeterarra olsa mihman bu kiler dedi yani. Yani böyle git mihman bu ben almaya kiler dedi. Kesel bu kaldı şu. Kim bir köprüye barıp yattı vali elci sıra dedi yani. Şu köprüde barıp şu da yattı köprüde. Korkusu bulup. O bir gün namaz okuyorken de bir kime otup kaldı. Şunda bir urdek barıken. Kime de bir urdek. Adamlar urdeyi alıp gitti yaptı. Şunda bu yigitning bazı yordamchilari kemaga qarab qichqirgan ekan da yaqinroq kelgin. Mana ishchiga biz bitta o'rdak olaylik degan. Ko'prikda qo'riqchisi bor degan da. Yotibdi bu ishlar zohid bu. O'shanga bitta o'rdak ber degan. Shunda qo'l bilan ishora qilib subhanalloh deb bunday qilgan ekan. Ikkita degan ekan. Nega bitta o'rdak degan da? Men bu yerda ko'prikda qo'riqchilik qo'riqlab yotibman. Endi kemalar o'tib qaytadi-da. U ko'prikda qo'riqchi u. Aytayaptiki men shuda bo'yat qilib ko'prikda qo'rilib yotibman. Nega bitta o'rdak deysan? Subhanalloh deb qo'li bilan ay battatayn deyapti. Ya'ni ikkita o'rdak deb ishora qilyapti. Qola fakana abi idha haddasa bi hadzal hadis baka va adhaka al julasa. Aytayaptiki otam shu gapni gapirib bersa o'zi yig'lardida, atrofda o'tirganlarni kuldirardi deyapti. Yig'laganining sababi ya'ni bu odamni shunaqangi xor bo'lib shu dunyosida oxiratini amali bilan dunyosini topib o'tirganligiga yig'laganda. Men shuda qo'rqchiman, amal qilyapman deb, menga ikkita o'rdak beringlar deb o'tirganligiga yig'lagan. Akhbarana Abu Bakr ibn Habib, akhbarana Abu Sa'id ibn Abi Sadiq, akhbarana Ibn Bakaway qala sami'tu Muhammad ibn Khafif yaqul qultu li Ruwaym awsini. Ruwaym degan kishiga aytdi, menga bir nasihat qiling desam aytdiki, bu nasihat shuki dedi. Sen ruhingni sarflagin. Bo'lmasam sufilarning sasatasi bilan mashg'ul bo'lib o'tirmagin dedi. Ruhingni sarflagin degani ruhingni ishlatgin deyapti. Ya'ni ruhing seni zuhd bo'lsin. Bo'lmasa bunaqangi sufilarning sasatasi bilan tarohat degani ovora bo'lib o'tirma. Ya'ni sufilar sasatasi. Ya'ni tashqaringni yirtiq yamoq kiyaman deb yoki tarkibni yoshlik qilaman deb o'tirmagin deyapti. Akhbarana Ibn Nasir, akhbarana Abu Abdullah al-Humaydi, akhbarana Abu Bakr Ahmad ibn Muhammad al-Ardustani. حدثنا عبد الرحمن السلمي قال سمعت أبي يقول بلغني أن رجلا قال للشبلي قد ورد جماعة من أصحابك وهم في الجامع فمضى فراء عليهم المراقعات والفوت فأنشأ يقول أما الخيام فإنها خياك خيامهم وأرى نساء الحي غير نسائها شبلي ديگان آدم يعيش كنكن بر جماعة أصحاب الانجيس كيرشت منا حاضر جامعه دو ترش مسجد ده sufilar da haligi kelib masjidga tushdi deyapti. Shuni ularni oldiga borib, ularni ustida yirtiq yamoq kiyimlarni ko'rib aytgan ekan va fut haligi o'rab olgan sochiqlarini ko'rib aytgan ekanki, ammo chodirlar xuddi o'shalarda chodirlaridek deyapti. Ya'ni o'tgan zamondagi sufilarda chodirdek chodir qurib olishgan. Lekin bu qabilaning ayollari ularni ayollardek emas deyapti. Ya'ni odamlar boshqa odamlar demoqchi. Ular bunaqangi zuhdni o'zlariga niqob qilib olib, dunyo topayotgan odamlar go'yoki. قال المصنف رحمه الله قلت واعلم ان هذه البهرجه في تشبيه هؤلاء باولئك لا تخفى الا على كل غبي في الغايه فاما اهل الفطنه فيعلمون انه تنميس بارد والامر في ذلك على نحو قول الشاعر مالك رحمه الله aytibdiki bilginki mana u bahraja ya'ni o'zini ko'rsatishlik bularni bularga o'xshatishlikda bu maxfiy emas albatta har qanday bir ahmoq insongagina maxfiy. Ya'ni shunaqa bo'lib o'zini zohidga o'xshatishligida zerik odamlar biladiki, bu sovuqqina bir o'zini o'xshatishlik aslida ish mana shoir aytgandek tashabbahat huru zibabihim an sakanat fika va la mislu sakanin bu shiri kiremas, qas keyingi bobga o'tamiz. Qala al-musannif va innama akrahu lubs al-fut al-muraqqa'at li arba'ati awjuhin. Muallif aytayaptilarki, yirtiq yamoq izorlar kiyishdi men yoqtirmaganim sababi to'rtta sabab bor deyapti. Nega yirtiq yamoq kiyma deyapti? Sababi birinchidan, chunki bu saraflar libosidan emas. Saraflar kiygan bo'lsa yo'qligi uchun kiygandi-ku. Bularda odat emas bu. Saraflar kiygan bo'lsa zarurat uchun yamardi kiyimni. Boshqa kiyim yo'qligidan. Ikkinchidan, bu faqirlikni da'vo qilishni o'z ichiga oladi. Inson aslida Allohning ne'matini oshkor qilishga buyurilgan. Masalan, ba'zilar mana bu sohada g'ulu ketadi-da, ko'z tiyish degan narsada g'ulu ketadi. Nima bo'lsa ham ko'rsatmaydi. Yangi kiyimi bor, kiymaydi. Nega desa, ko'z tiyib qoladi deydi.
yaxshi yaxshi ovqat bor, yemaydi. Nega desa, odamlar ko'rib ko'z tegib qoladi deydi. Chiroyli bir markab bor, minmaydi. Yaxshi uy bor, yashamaydi. Odamlardan ana shu ne'matni berkitadi. Aslida bu shariat maqsadiga teskari. Ne'matni oshkor qilish kerak. Va amma bi ni'mati robbika fahaddis degan. Bu oshkor qilish nari tursin, gapirishingiz ham kerak. U shukronasi bir turi ana shunaqa bo'ladi. Robbingiz sizga bergan ne'matni gapirasiz. Man sirab emas, alhamdulillah Alloh meni bergan. Deb mana shuni shukrona tarzida gapirishingiz kerak bo'ladi. Endi siz qachon bo'lsa odamlardan so'rasangiz, ishlar qanaqa bo'lyapti desangiz, ha, bo'ladi deydi-yu. Bu noshukurlik degani shu. Nimaga bo'ladi? Yashayapti inson. Ya, maza qilib yashayapman deyish kerak. Hasad qilayotgan odamga aksa bo'lmaydi. Endi hasad qilishligini aniq bilsangiz to'g'ri. Ha, u to'g'ri. Unaqa holatda siz uni gunohkor qilmaslik uchun ham aytasiz aslida. Nega indamaysiz? Toki uni ham bir cho'qqa tashlamasligingiz uchun-da. Lekin umuman olganda inson aslida ne'matni berkitishligi yaxshi emas. Iddaol faqr, faqrlikni iddao qilish chunki nolishni o'z ichiga oladi-da. Men faqirman, o'layapman deursa, bu noliganga o'xshab qoladi. Inson aslida Allohning ne'matini zohir qilishga buyurilgan deyapti. Uchinchidan, bu hozir yirtiq yamoqni kiyib yurish, o'zini zohid qilib ko'rsatish. Aslida zohidlik ham berkitilishga buyurilgan. Buni o'tdik-ku. Inson zohid bo'lsa, zohidligini ham xabata qilmaslik uchun xolis berkitishligi kerak. To'rinchidan deyapti. Bu yirtiq yamoqni kiyish mana shariatdan chiqqan odamlarga o'xshaydi. Ya'ni haligi zohidlar, o'tmishdagi rohiblar bordi-yu, tarkizni yo'q chiqilib, chunki yeydigan. O'shalarga o'xshash bo'lib qoladi-da. Man tashabba habiq qomin fa huwa minhum deganlar. Kim bir qomga o'zini o'xshatsa, o'shalardan. Keyin mana isnod bilan Ibn Umardan hadis keltiryapti. Shunga Rasul sollallohu alayhi vasallam aytganlar, man tashabba habiq qomin fa huwa minhum deganlar. Kim bir qomga o'zini o'xshatsa, o'shalardan bo'ladi deganlar. وقدام بأنا أبو زرعة طاهر بن محمد بن طاهر قال أخبرني أبي قال لما دخلت بغداد في رحلة الثانية قصدت الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد السكري لأقرأ عليه أحاديث وكان من المنكرين على هذه الطائفة من وقدام يتيبتكي ابن طاهر يعني من بغداد كي اكينشي رحلة قيانم ده شيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد السكري نوالدك باردم وكشوك حديث أخبره من ده باردم U kishi mana bu sufiylar toifasiga nihoyatda qattiq inkor qiladigan odamlardan edi. Shunda men qiroat qila boshladim. Hadis o'qib beryapti shayxiga. Oldingi zamonda toliblar shayxidan qiroat olishligi, san'at olishligida o'qib berib olishganda, shayxiga o'qib berib, shundan san'at olishgan. Hadis o'qiy boshladim deyapti. Shunda aytdiki, "Ey shayx" dedi. "Sen agar mana bu johil sufiylardan bo'lsang, men senga uzr beray" dedi. "Sen bir ahli ilm odamsan. Rasulullohning hadisi bilan shug'ullanib yuribsan. Hadis talabida yurgan odamsan" dedi. Ya'ni bunaqa yurishing yaramaydi deyapti-da. Hozir endi bu ham go'yoki zohid simon bo'lib kelganda shayx to'ldigi. Shuncha aytayaptiki, "Sen ham sufilardan bo'lsang, senga uzrni beray" deyapti. Tushunmaysan baribir deyapti-da. Uzrni beray deganda gapirib o'tirmayman deyapti. Lekin sen bir Qur'on o'qiyotgan, hadis o'qiyotgan odamsan, bunaqa yurishing yaramaydi deyapti. Shunda men aytdimki, "Ey shayx, nimani inkor qilyapsiz menga? Qani men ko'ray, qani nimani aytayapsiz?" Agar bu shariatda asli bo'lsa, shuni lozim tutay. Agar shariatda asli bo'lmasa, tarix qilay. Nimani menga rad qilyapsiz demoqchi. U aytdiki, "Mana shavzaklaring nima u? Yirtiq yamoq kiyimlaringdagi alomatda. Shavzak degani shu yirtiq yamoq kiyimdagi kiyimni olachipor bo'laklarida. Shu nima shu?" dedi. Shunda men aytdimki, "Ey shayx, mana qarang" dedim. Ashob unta Abu Bakr radhiyallohu anhu xabar qilgan-ku, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bir jubbasi bo'lgan ekan, choponi. U chopon makfufatul jaybi wal kummayni wal farjayni biddibaj. U choponning yoqasi, yenglari, farjayn degani oyog'ini ostidagi ochiladigan qismi bo'ladi-yu. Atras deydimi bunaqa? Oyoq yonida ochiladigan. Ochiladigan qismi. Ana shu ochiladigan qismlari shu diboshdan bo'lgan ekan-ku mana deyapti. Demak, mana olachiporki Rasulullohniki ham demoqchi bo'lyapti-da, yoqasi boshqa, yengi boshqa, etagi boshqa, olachiporki Rasulullohniki mana. Deb shunaqa qilib inkor qilgan kishi bo'ldi go'yokani. Wa innama waqa'al inkaru li anna hadhihi shawazik laysa min jinsi sawbi wa dibaj laysa min al-jubba. Hozir bu inkor bo'lganligining sababi buni yuqoridagi yirtiq yamoq narsalari aslida kiyim jinsidan bo'lmagan. Aslida uni ipak esa u choponning jinsidan bo'lgan. Ya'ni bu qo'shib tikib olmaganda Rasulullohni. Rasululloh uni o'zi shunaqa tikilgan kiyimni olib kiyganlar. Endi mana u bo'lsa, ana yirtiq yamoqlari. Olib yirtiq yamoq yopishtirib olgan. Shuning uchun inkor bo'lyapti unga hozir. Olib u yirtiq yamoqni yopishtirib olgan. Mana shu bilan biz dalil qildikki, vasitatlan nabiy zalika
Ha, bu o'zicha shunday deb o'ylayapti-da, yuqoridagi sufi. Buni shariatda asli bor, buni misli joiz demoqchi bo'ldi u odam. Muallif aytdilarki, mana sufkari yaxshi inkor qilganda aslida. Yuqorida sen bunaqa yurishing nima dedi-yu shayxi. Lekin Ibn Tohir bir tushunmadi deyapti radni. Chunki Rasulullohning kiyimlari yoqasi, yenglari ipak bilan tikilgan bo'lsa, o'shanaqa kiyish unda odat edi. Boridida ko'pchilik kiyardi, hech kim uni olib yopishtirib olmas edi. Unda hech qanday shuhrat libosi yo'q edi. Boshqadan ajralib turgan qismi yo'q edi-da. Ammo uni hali yirtig'imoq kiyimlarida bu surat, shuhrat suratini ham jamlagan va zuhd da'vosini ham jamlagan bu. O'zini zohid qilib ko'rsatishib qo'ygan. Oqad akhbartuka annahum yaqta'una siyaba siha. Men sizga aytdim-ku deyapdi. Ular bir butun kiyimni olib mayda-mayda qilib qirqib olib shuni yirtig'imoq qiladi deyapdi. Zohid qilib ko'rsatish uchun bu zaruratsiz shuhratni qasd qilishadi. Mana shuni go'yoki chiroyli qilib ko'rsatishadi, zuhdni odamlarga ko'rsatadi. Shuning uchun ham mana karohiyat tushyapti bu yerda. Biz jamoat shayxlar mana bu narsani qattiq qoralashgan. Akhbarana Abu Bakr ibn Habib al-Amiri, akhbarana Abu Sa'd ibn Abi Sadiq, haddathana Abu Abdullah ibn Bakawai, qala sami'tu al-Husayn ibn Ahmad al-Farisi yaqul, sami'tu al-Husayn ibn Hind yaqul, sami'tu Ja'far al-Hazza yaqul. لما فقد القوم الفوائد من القلوب اشتغلوا بالظواهر وتزيينها يعني بذلك اصحاب المسبغات والفوت aytayaptiki odamlar qalb foydasidan mahrum bo'lgach zohir bilan mashg'ul bo'lib qoladi deydi. Shuning uchun keyinchalik kelib olib bu kiyimlarni zinatlash, shunaqa narsalar, bo'yoqlar kiyishlik va ana shu fut degani yuqoridagidek haligi bir sochiqni olib o'rab olish badaniga kiyim deb zohidlik qilaman deb shunaqa narsalar bilan mashg'ul bo'ladi. Mana bu ko'p narsada hozirgi kunda ham foydasi ko'rinadi. Insonlar qalb islohini yo'qotsa, shundagina tashqariga ko'p urg'u bera boshlaydi. Shuni alomatini shundan siz tanib olasiz. Qalbda qay darajada isloh bor va qalb qancha darajada buzilgan hamma sohada. Masalan, ko'p ilm sohasida ham bir odamlarni ko'rsangizki, masalan, da'vatda da'vat qilganda da'vatga urg'u berish uchun, odamlarga ta'sir bo'lish uchun haligini montaj qilish kerak deb bir narsalar qilib, katta ana shu narsaga urg'u berib yuborish bu mohiyatini yo'qotib qo'yadi. Masalan, montaj qilaman deydi, har xil unga kliplar qo'yaman deydi, da'vatda hamda unga har xil musiqalar qo'yaman deydi, har xil nashidalar qo'yaman deydi. Mana bu natijada zohirga kuchli urg'u berish botinni xoli ekanligidan alomat bo'lib qoladi. Chunki agar botin to'la bo'lsa, bu shundayligicha ta'sirli bo'lishi kerak. Shundayligicha ta'sirli bo'lmayaptimi, uni zohirga urg'u berib o'tirmang. Unaqangi ta'sir ortidan kelgan narsa ham aslida bu foydali narsa bo'lmaydi. Akhbarana Ibn Habib, akhbarana Ibn Sodiq, haddathana Ibn Bakawai, akhbarana Abu Yaqub al-Kharrat, qala sami'tu as-Sawri yaqul: "Kanat al-muraqqa'at ghita'un 'ala ad-dur, fa sarat jifan 'ala mazabil." Oldinlar yirtiq yamoq kiyimlar dur ustidagi bir yopinchiqdek bo'lardi deyapti. Ya'ni qalb top-toza durdek sahobalar davrida-da. Endi yirtiq yamoq bo'lsa ham ustidagi yopinchiqdek turardi-da, lekin berkitib. Hozir bo'lsa bir axlat ustidagi o'limtikka o'xshab qoldi deyapti. Ya'ni ichida maraz to'la, ustiga esa yirtiq yamoqni kiyib olgan, axlat ustiga o'limtik tashagandek-da. Mana bu haqiqiy balo bo'ladi. Qola ibn Bakawai va akhbarani Abul Hasan al-Hanzali qola نظر محمد ابن علي الكتاني الى اصحاب المرقعات محمد ابن علي الكتاني شق يرتق يما كي يورغان odamlarga qarab aytgan ekan اخواني ان كان لباسكم موافقا لسرائركم لقد احببتم ان يطلع عليها ان يطلع الناس عليها وي برادرلار deyapti agar bu yirtiq yamoq kiyimlaring ichlaringa sirlaringa muvofiq bo'lsa aytaylik iching ham toza deylik ya'ni lekin baribir sizlar shunda ichlaringdan insonlar xabardor bo'lishini yaxshi ko'rgan bo'lib qolasizlar. Ya'ni riyoni qasd qilib qo'ygan bo'lasizlar, deyapti-da. Agar haqiqatda iching ham toza bo'lsa, yirtiq yamoqni kiyib go'yoki ichim ham meni shunaqa deb odamlarga ichingni ko'rsatmoqchi bo'lgan bo'lib qolasan, deyapti. Agar kiyib yurgan kiyimlaring ichlaringa xilof bo'lsa, sizlar Robbul Ka'ba halok bo'ldinglar, deyapti. Ka'baning Robbisiga qasamki halok bo'ldinglar. Nega? Chunki munofiqlik deganida. Ichi to'la maraz, tashqarisida esa o'zini kim qilib ko'rsatadi? Olim yoki zohid qilib ko'rsatadi. Shuning uchun aytayaptiki, ikkala holatda ham salomat qolmaysan, deyapti-da. Iching tashqinga to'g'ri bo'lgan taqdirda ham riyo qilib qo'ygan bo'lasan. Iching tashqinga to'g'ri bo'lmagan taqdirda ham bunda munofiqlik qilib qo'ygan bo'lasan, deyapti. Akhbarana Muhammad ibn Nasir anba'ana Abu Bakr ibn Khalaf, haddathana Muhammad ibn Husayn as-Sulami, qala sami'tu Nasir ibn Abi Nasir yaqul, qala Abu Abdullah Muhammad ibn Abdul Khaliq ad-Dinuri li ba'd ashabihi. Muhammad ibn Xoliq ad-Dinoriy aytgan ekan,
bazı ashablari ya. La yu'jibannaka ma tara min hadhihi al-lubsati zahirati alayhim. Sen bu sufiler üstü körgen o zahir libaslar seni hiç aldab koymasın degen. Çünkü ular zahirni ziynetlemedi illa batınını harap koyganligi çünkü ne zahirni ziynetleyipti degen. Yukarıda etkemizdik. Qanchalik kuchli zohirga urg'u beraversa deyapti. Bu degani ichi buzilgan da, shunchalik ko'p tashqariga urg'u beryapti degan. Ular zohirni ziynatlamadi, illo qachon botinni buzganligi uchun shunaqa qildi. Hozirgi kunda buni alomatini mana bu ishlab chiqarilayotgan yoki hozirgi kunda odamlar kofirlarda nizomidagi kofirlar nizomini tashqi olamga yaxshi qilib ko'rsatayotgan kino serial shunaqa narsalardan buni alomatini bilib olasiz. Nega shu darajada kofirlar kino serialga urg'u beradi? Nega? Masalan, siyosiy kino seriallarga urg'u beradi. Mana Po'lat masalan ayting. Misol tariqasida aytaylik, mana Turkiyadan chiqayotgan. Nega shunga kuchli urg'u beriladi? Hamma shuni qo'llab-quvvatlaydi, ta'minotchilar ham bor, million xarajat qilinadi. Nega? Qayerga ketyapti shu odamlarni quruq rag'bat uchunmi shu? Yo'q, nima kerak odamlarni shunchaki avra o'tirishlarga? Bunda nima bor? Ich fasod bo'lib, buzilib bo'lgan odamlarga o'zini tashqariga yaxshi qilib ko'rsatish kerak. Shuning uchun mana shunda foydalaniladi. Kino serial ana shu o'zi, fikriy g'azot bu. Fikriy g'azot kino serial. Odamlar buni ko'rib, keyin ana shu katta narsa deb tasavvur qilib o'tiradi. Yoki masalan, o'sha Amerikanimi, Rossiyanimi shunaqa tasavvur qilishadiki, odamlar hozirgi kunda go'yoki ular butun dunyoni boshqarib turadi-yu, yoki butun dunyodagi kir-chikirgacha xabardor, xudo qilib olganda o'ziga aligini. Hamma joyda ularda go'yoki o'rni bor, hamma joyda qo'li bor. Shuning uchun ham agar bitta odam chiqib bir haqiqatni aytsa, haligina shubhalanib qoladi. Go'yoki bo'lishi mumkin emas deydi haqiqatda aytadigan odam. Aniq bu shu bittasini odami deb o'ylaydi. Go'yoki shu darajaga kelib qolgan. Mana bu nima? Ularda shu zohirda ziynatlash bilan odamlarni olib kelgan holati bo'ladi. Aqol ibn Aqil daxoltu yawman al-hammam. Ibn Aqil aytadi, bir kun hammomga kirdim. Ba'zi qoziqlar ustida teri ko'rdim. As-silha jubba, teridan tikilgan chopon ko'rdim. Ya'ni kurtka ya'ni. Mushawzaka muraqqa'a bifut. Haligi yirtiq yamoq lattalar bilan yasalgan. Yirtiq yamoq lattalar bilan. Ya'ni bir yog'i haligini teri, bir yog'i latta, alichpor qilib haligi tikilgan shunaqa kiyimni ko'rdi. Shunda hammomchiga aytdimki, "Mana yerda men bir chopon ko'rdim. Kim kirgan deb yurga?" dedim. Haligi teridan tikilgan chopon ko'rdim. Menga ba'zi ana shu فذكر لي بعض من يتسفف للبلاء حوشا للاموال menga shunda aytib berdiki shu mol jamlash uchun o'zini balo deb balolangan deb sifatlaydigan ba'zi odamlar kirgan deb menga xabar qildi deb. Ya'ni hattoki hammomchi ham bilar ekan deyapti-da, mol jamlash uchun, pul topish uchun, faqirman, men bechoraman deb o'zini shunaqangi balolangandek sifatlaydigan odamlar kirgan bu yerga. Ya'ni o'zini men faqirman deb odamlarga ko'rsatadigan ba'zi odamlar kirdi deyapti. Alloh alam ishida to'xtaymiz. Keyingi mavzu yana shu sufilar jamoatiga qilinadigan narsalar haqida ekan.